Ota, bu yerda nima bo'lyapti? Bugun o'g'limni tug'ilgan kuni. Unda nega bu yerda o'tiribsiz? Nega ular sizni chaqirishmayapti? O'g'limni do'stlari, ishxonasidagi hamkasblari bor joyda nima qilaman? Menga shu yer ham bo'laveradi, o'g'lim. Ota, o'g'lingiz tug'ilgan kuniga mana shuni sovg'a qiling. Sovg'a qiling. Yana quyingmi? Bo'ldi, bo'ldi, mayli, qo'y, bor. Og'ayni, bugun rosa yayrayapman-da. Hozir osh ham pishib qoladi. Keyin, a? Sirtqi odamga to'g'ri bo'lmay. Kim bu? Bir nima dedimi? Bilasanmi, dadam ajoyib odam. Nega dadangni tug'ilgan kuningga chaqiradi? Keladilar. Dadajonisi, bizlarni zeriktirib bu yerda nima qilyapsiz? Aha, Assalomu alaykum. Ukam, Alaykum. tanishib qo'y ukam bilan. Tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Sog' bo'ling aka. Tabriklaymiz. Endi ukadan kelgan sovg'ani tepaga olamiz-da. Ha, og'ayni, hurmatini qilib. Bo'lmasa Ho, men yana. o'sha. Bu kelinim. Ukamning xotini. Mana u Sohibjamol, Hazi akamiz, taniysan. Ha, yaxshi, omon bo'ling ish qilib. To'g'ri. Sen mehmonlarga qarab turing. Xo'p. Biz hozir boramiz. Xo'p. Xo'p, yuring. Iya, bizlar bilan turib turadi, nima? Men Yeb qo'yarmidik xotiningni? Qiziqsan ukam. Qani, olinglar. Qani onasi, oziz ochi. Yo'q. Qani, qani, qani. Ha, jonim.